Bunaqa O'zbekistonda bitta yo ikkita, ha, прям. Bitta yo ikkita. Bittasi sizda? Bittasi sizda. Mana shuna narsalarni u bam. Nima tushib? Tushunmaydi. Nima korona bu? Korona emas bu, шлем bu. Шлем bu. Mana qarang. Шлем. Man taqib ko'ray bitta buni. Qanaqa шлем bo'lishi mumkin bu joyda? Шлем da, шлем da, tepadagi шлем. Qani шлем? Обычный Ha, шлем. Mana. Ko'ryapsizmi? Iye. Shunaqa yurasiz endi. Ey. Bunisini ko'rganmiz, mana bunisini. Mana bu ham Yo, buni шлем. ko'rganman, buni ko'rganman. Bu ham шлем. Да. Ikkiligi qanaqa bo'ladi bu? Ey, nima o'zgardi hozir? Kichkina katta bo'ldi. Бля, nima bu? Aslan вор в законе bo'ri, chiya bo'ri. Yana qanaqadir необычный mana. Бля, hozir boshga korona. Kaska bu o'tadi. Kaskali ko'rinib turadi. Tasavvur qilinglar, kallasida шлем yo'q edi. Bitta o'tyapsizlar, M24 taq debdi, o'lmayapti. Бля. Ikkiligi qanaqa buni? Ozgina kattaroq. Uchligi уже tilla. Men bilmadim to'g'risi. Миф шлем ni o'zi bitta akkaunt bilan teng почти. Nechta мифик bor? Nechta мифик? Ultimate nechta bor? Ultimate'ga ham qanaqadir anavi qo'shganmi? Titul? 100 tadan oshiq мифик, ana ultimate bor. Yo'q, 100 tadan e. oshiq. 130 taga yaqinlab. Qanaqadir arusha bo'lmasa kerak ham, мастерская qaniydi? 3 tadan Bir- tashqari уже bor. 190, menda 196 ta. То есть siz hammasini ochgansizda. Ha. Orada bir pauza bo'lib qolgan. Sizda akkauntingizda hamma arusha bormi? Yo'q, 5 ta, 6 ta suyak. Shunaqada. Hozir 205 ta. Ana bormi? Mana kar bormi? Ha, bor. Buch. Skarel bor, bo'y bor, hammasi bor. Oldilani hammasi bor. Mana Skarel bilan shunaqa Zo'r, a? qo'rqib ketib, oldin PUBG o'ynargan. Eski chiqqanda bu, короче, вообще zo'r edi. Hozir Shunday ham kulcha zo'r. chiqarib qochib ketardi. Bu default bo'lmadi, bir Да. marta default bo'ldi. Bu qaytmadi? Yo'q, hali bu mana shu aynan Skarel qaytgani yo'q. Qaytarmas. Iltimos. Хотя бы nima, hozir nima qolgan qaytmagan PUBG'da? Ana shu. Shu qoldi. Keyin bu 2 yil oldin qaytmadi tikva. Skitalis bilan birga qaytishdi. Man baribir ham qaytdim. Va Yasher qaytdi, прикинь. Godzilla AVM qaytmadi, Godzilla. Ikkita uchta AVM qaytmadi-da. Mana bu qaytmadi. Yo, buni keysga berdi, по-моему. Mana bu ham qaytmadi. Mana bu ham zo'r. Godzilla bilaman. Bu yer уже 6 emas. 160 ta max-da hozir. Bile, bilmadim. Bilchet. Qani qaysini ochay turuvdim man? Mana bunimi? Mani o'rgatyapsan, qanday o'rgatish mumkin? Undan ko'ra pulni qilmaysanmi? Bermadim, nimadir ular, iltimos. Kolleksiya nima degani u? Nima o'zgaradi kolleksiya bo'lsa? Kolleksiyani ko'rsatingmi? Hozir O'zbekistonda bundan ham zo'r kolleksionerlar bor. Bitta bor. Ha? Bor kolleksiya. Mana shu yerda hamma narsa ko'rsatadi. Epic, Mythic 97 7 bo'ldi. Mana shu hozir oxirigacha, по-моему, 98 ga yaqinlashadi. Yaqinlashadi. 100 bo'lganlar bormi? Yo'q, 99 48 faqat bor. O'zbekistonda то есть Kim u? 48? Qarang, knyaz bilan akkaunt olib berdi qilishdi-ku, o'sha akkaunt. Ha, yo'q. Bu Ha, mayli, manga to'g'risi вообще qiziq emas, mana shu донат qiladigan odamlar nima? Ko'rsatgan hozir boya 1100 edi, hozir nechta bo'ldi? 1114. 14 ta миф qo'shildi boyagidan keyin. Ultimate 100 tala chiqqanmi вообще? 100 ta yo'q. Yo'q, undan ko'proq chiqqan. 130 ta o'zi mana bitta ko'rsataveradi. Yo, farqi yo'q bu yog'iga. Ha, hozir bu borlarida, типа, to'g'rimi? По-моему, shunaqa. Bu yerda Bu borada borlar. borlari, ana unda. Durnoyda borlari bu. Yaxshi. Hozir nima bo'lsa o'tib ketadi? Faqat ochish. Hozir misol uchun qarang, 1000 ta ochko kerak-ku, bitta mana shu hozir bitta ultimateingiz 45 ochko bo'ladi. Mingta. Lekin mingta. Tushunyapsizmi? O'tish uchun mingta kerak bo'ladi. Lekin bitta ultimate olsangiz 45 Bitta Ochko. olasiz. Bundan 100 marta bo'lsa necha bo'ladi? 4,5 mingta bo'ladimi? То есть? Yo, 100 ta emas. Buni yana O'zi 97 dan 98 ga o'tish uchun 4,5 mingta ochko kerak. 160 million bo'lsa bosib yo'q qilib yuboradi. 160 million.